O'zbekiston Respublikasi qonunchiligi va O'zbekiston Respublikasi prezidentining 3756 qaroriga muvofiq vaqtinchalik imtiyozlar belgilangan, ya'ni bojxona to'lovlari bo'yicha mazkur imtiyozlar 3 yil muddatgacha beriladi va mazkur taqdim etilgan imtiyozlar aniq iqtisodiy ijtimoiy maqsadga ega bo'lishi kerak. O'zbekiston Respublikasi hududida bojxona bojlarini to'lash bo'yicha imtiyozlar faqatgina O'zbekiston Respublikasi prezidenti va qonun hujjatlari bilan belgilanadi. Boshqa davlat organlari va idoralar hujjatlari bilan belgilash taqiqlangan. Yana bir narsa muhimki, O'zbekiston Respublikasi iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzurida loyihalar va import kontraktlarini kompleks ekspertiza qilish markazi, ya'ni davlat unitar korxonasi tashkil etilgan. Mazkur demak, markaz O'zbekiston Respublikasiga agar olib kirilayotgan tovarlarga bojxona bojlari imtiyoz qo'llash bo'yicha xulosa beradi. Mazkur unitar korxonaning xulosasi mavjud bo'lgandagina, demak, vakolatli organ, ya'ni bojxona qo'mitasi bojxona bojlari bo'yicha imtiyozlarni, demak, taqdim etadi. Bitta oxirgisi bo'ldi, последний раз.